pleasure. Are you representing Opera? Osiyo Tinch okean yordamchi robototexnika assotsiatsiyasi nomidan O'zbekiston bilan hamkorlik o'rnatilganligidan xursandligimni izhor qilmoqchiman. Hamkorlikda robototexnik va sun'iy intellekt sohasida qo'shma tadbirlar va loyihalarni amalga oshirishga kelishib olganimiz ikki davlat yoshlari o'rtasida aloqalarni yangi bosqichga ko'tarilishiga zamin yaratadi. Joriy yilning avgust oyida Opera assotsiatsiyasi Ibotic robototexnika innovatsion tadbirini o'tkazishi rejalashtirilgan. Muzokaralarimiz natijasida ushbu tadbirda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi bilan hamkorlikda yosh ixtirochilar va startapchilar ishtirokini tashkil etish va Singapurlik yoshlar bilan sohada fikr almashishlari uchun platforma tashkil etishga kelishib oldik. Shuningdek, Singapurning sun'iy intellekt va yuqori texnologiyalarga ixtisoslashgan kompaniyalarini O'zbekistonda bo'lib o'tadigan Innovik innovatsion g'oyalar haftaligiga jalb qilishga kelishib oldik. O'ylaymanki, shu kabi tadbirlar ikki davlat o'rtasidagi fan va texnologiyalar sohasidagi hamkorlikni yangi darajaga olib chiqadi va yoshlarning dunyoqarashi va bilimi rivojlanishi uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Over the world. Thank you.